Emchagingni ko'rsatasan. Uchinchi shart. Men qanday qilgan bo'lsam, akajon, rahmat. Men qanday qilgan bo'lsam, sen ham xuddi shunday trusichang бюстгальтерda, qo'ysini, бюстгальтерda turaverasan. Uchinchisi. To'rtinchi shart. To'rtinchi shart. Dushga kerak emas. Dush bo'pti, menga qara, men hamma dush deya oq futbolkada бюстгальтерda olib tashlaysan, oldimacha dush qilasan. Orqamacha emas. Oldimacha. Shunday qilasan. Добрый вечер, Belga yobu. Aha. Beshinchisi. Beshinchisi Bitta qo'sh bo'ldi. Bitta qo'sh bo'ldi. Poza, pozani sikasizlarmi? Pozani sikasizlarmi, aka? Poza nima kerak bizga? Jalabni bolasi yutib bergandan keyin aytganini qildiradi, gandon bilan og'zingga sikasan, bo'sur. Pozani sikasizlarmi, aka? Pozani. Pozani. Menga kechi qoshing bormikin? Menga yaqinroq kechi. Yaqinroq kechi. Qosh yo'q ekan, buni endi siking tatuaj ekan. Gandon qoshimni olib tashlaganman ikkalasini ham. Bugun oldim. Mana u kiprigingni polni qirib chiqasan. Mana. Kiprigingni qirqib chiqasan. Ne? Ha? Aziz, yutib olsam og'zingga beraman. O'zing aytganda, yut, shartingni ber. O'zing hozir shunday deding. Yut, shartingni ber, tamom. Senga ham xuddi shunday. Yut, shartingni ber. O'zing aytgan. Odamlar dushmi mamma ko'rsatamizmi? Dushmi mamma ko'rsatamizmi? O'zi ham menga yut, shartingni ber. Tamom. Men ham bunga deyapman. Yut, shartingni ber. O'lim. O'lim jalab. O'lim. Dushga kirsam kiyinishimga to'g'ri keladi. Undan ko'ra ishdan kiyib kelib 5 ta mamma ko'rsatganim yaxshi. Malades, otingga rahmat. Malades. Давай, tezlash. Tokichi, bir raund olib bering, ko'tasiga ketaman. Xo'p. Tamom, sharting ham. Sabr. Dedi, bizga qarab bir minut do'nqay ber bo'ladi, sen bitta ko'tingni ko'raylik, oilaviy. Men sizni borku, oilaviy muxlisizmiz. Sizga shart berganim yo'q-ku, menga shot kelgan yo'q. Menga shot keldi-ku mana 30 ming. Biz sizni oilaviy muxlisizmiz. Biz yig'lab lak bosadi, dadam borku 32 yil zo'rda lak bosadi, sen chiqib bo'lsang. Mashu. Давай. Ya, sizlarga qarabmi? Endi otam haqi hurmati. Bitta do'nqay ber. Yonboshli. Bunaqa yonboshchisiga. Ekranga qarab emas. To'xta, bu emchagini ko'rsatyapti hozir. Hamma. Emchak. Feridi, bo'lmasam sen ham emchagingni bir marta ko'rsat bo'ladi. Ko'p emas. Ko'ylak torda pizdes bo'lmaydi bu. To'xtab tur. Keyinroq kiyib ol. Keyinroq. Ungacha Feridiyni sikib turaylik. Feridiyga qiynamaylik aka, bu shart bermayapti-da menga. Feridi, qo'limni o'p, 10 marta. Qo'limni o'p, 10 marta bo'ldi. O'p. Boring anaqa, undan rakim turganim yaxshi. Tur, rakim, ha jonim. Malades. Rakim tur. Yo'q, ekranga qarab emas lekin. Qani, rakim. Aha, qani opitingni ko'ramiz. Belni tushir, belni tushir. Belni tushir, belni tushir, belni tushir, belni tushir. Ha, to'xta, emchakni ko'rsatay, ha? Aha. Yo'q. Voy bila. Voy bila, oxirgi zamonda emchagi-ku bu, voy bila. Voy bila. Bir tomoni g'arbda, bir tomoni sharqda-ku, voy bila. Ey Xudoyim. Voy, бля, tugab ketgan studiya-ku. Nima deb? O'yiningni o'ylab qo'y. Bu emchi bilasan, ko'p narsalarni hal qiladi. Ha, bu emchi mana shu yerda bechora musofirda yurgan donatorlarni pulini oladi, xolos, boshqa hech narsani hal qilmaydi. Ularga bir emchaging yo'q bo'lsa ham qizig'i yo'q. Ularga bir emchak bo'lsang ham qizig'i yo'q, ular musofirda ko'rib maza qilaveradi. Bos. Ha, biz O'zbekistonda bunaqaga kayf qilmaymiz, qadamimiz amlarga ko'p. Emchakxo'r akalarim. Bizga buni emchagi вообще yoqmadi. Buni Feridida emchagini ko'ramiz endi, akam. Feridida emchagini bir diganoz qilamiz. Buni emchagi ham bir tomoni g'arb, bir tomoni sharq bo'lib ketmagan bo'lsa, keyin bular bizga munosib bo'ladi. Bos! Somsalar biladi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi.